Assalamu alaikum hurmatli talabalar. Termodinamika ve issiqlik texnikasi fanidan navbatdagi ma'ruza mashg'ulotini boshlaymiz. Mashg'ulotning nomlanishi regenerativ sikllar deb yuritiladi. Endi rejamizda asosan biz sizlarga sikllar haqida regenerativ sikl bug'ni ikkilamchi qayta qizdirish sikli, issiqlikni ajratib olish sikli deb qisqacha tushuntiramiz. Lekin mana keyingi rejamizdagi 2-3-lar bu kelgusida bu 21-22 darsimizda yana qisqacha sizlar bilan tanishtirib boramiz. Endi regenerativ sikl deganda biz nimani tushunishimiz kerak? Mana amallaringiz bilasizlarki, bug' turbinalarda asosan bug'ni katta bosimda bug'ni haydab o'sha turbinalarda elektr energiyasi olinadi. Endi shunday faraz qiling, juda kichik bug' elektrostansiyasi. Mana shu bug' elektrostansiyasida bug' qozonida hosil qilingan bug' turbinada boradi, turbinada ishlagandan keyin atmosferaga tashlanadi. Endi shu atmosferaga tashlanadigan bug'ni ham biz qaytadan ishlashimiz kerak. Chunki mana bizda bor Karno sikli bor, keyin Rankin sikli bor. Endi Rankin siklida bu siklda o'sha bug' atmosferaga tashlanmaydi. Bug' qaytadan suvga aylantirib, demak, bug' qozonda yuboriladi. Endi mana shu holatlarni biz tekshirish uchun mana shu rasmni yaxshigina o'rgansangiz o'zi sizga yetarli. Mana rasmga qarang. Mana aytaylik, qozon, K harfi qo'yilgan qozon. Qozonda bu hosil bo'ladi. Bug'ni hosil bo'lgandan keyin mana yuqorida yana o'ta qizdirilgan bug'ga aylantirilib, keyin bug' turbinasiga yuboriladi. Bug' turbinasida yuborilgan bug'ning bosimi P1, tarorat T1, entalpiyasi I1 bilan bu turbinada kiradi. Shu turbinada ishlatilgan nima? Teplobmennikda, mana kondensator deyiladi, katta aylana chiziq. O'sha kondensatorda suvni isitib, o'zi bu hola suvga aylanib, keyin nasosga qaytib, yana qaytadi. Endi regenerativ sikl bu nima? O'sha ikkilamchi ishlash. O'sha bug' turbinasi bilasizlar, pog'onali bo'ladi. Shu birinchi pog'onada ishlatilgan bug'ni aytaylik, o'sha mana bu yerda ko'rsatilgan I20, P20 deb o'sha narsa pastga tushiriladi. Pastga, mana shu pastga tushirilgandan keyin qozonda ketayotgan suvni isitib, o'sha keyin qozonga yuboriladi. Ana shunga regenerativ deyiladi. Ya'ni qayta ishlash. Qayta ishlash, ya'ni ishlatilgan aytaylik bug'ni yana qayta ishlashda regenerativ sikl deyiladi. Endi sizlardan hamma vaqt mana shu har bir sikling foydali ish koeffitsienti haqida gap ketganda, mana sizlar bilasizlar, Karno siklining foydali ish koeffitsienti T1 minus T2 bo'lingan T1. Bu eng maksimal ideal, eng maksimal foydali ish koeffitsientiki, mana bu regenerativ siklni ham maksimal foydali ish koeffitsienti Karno sikliga teng bo'lmaydi. Endi mana shu siklning foydali ish koeffitsientini topish deganda biz foydali ish koeffitsienti nima? Demak, har bir qurilma ma'lum bir ish bajariladi. Foydali ishni umumiy ishga bajarilgan nisbati bu foydali ish koeffitsienti deb nomlanadi. Buni yaxshi bilasiz. O'sha foydali ish ishni ajratib olish. Mana bu yerda ikkita foydali ish bo'ladi. Birinchisi o'sha generator orqali elektr toki hosil qilingan birta ish. Ikkinchisi o'sha qayta ishlatib regeneratsiya qilib, o'sha aytaylik 100 kg suvni harorati
aytarlı 40 gradus bo'lsa 50 gradus 10 gradusga isitganda berilgan issiqlik miqdori. Mana shu ikkalasining yig'indisi foydali bo'ladi. Endi umumiy ish nima bo'ladi? Umumiy ish sizga, demak, o'sha generatorda o'sha bug turbinasida kirayotgan entalpiya minus qozonga kirayotgan suv entalpiyasining ayrimasi bu umumiy ish hisoblanadi. Chunki biz bilamiz, berilgan issiqlik miqdori termodinamikaning birinchi qonuniga hammasi ishga aylanmaydi. Endi mana keyingi rasmlarda buni ham e'tibor qiling, albatta bu darsimizga taalluqli bo'lmasa ham bu chizmalarga e'tibor qiling. Bu yerda o'sha qayta qizdirish sikllarining TS diagrammalari ko'rsatilgan. Keyingi chizmada issiqlik ajratib olish qurilmasining chizmasi bu buni keyingi darsda nima qilamiz? Chunki mana shu bug turbinalarni yoki issiqlik elektr markazlarining foydali ish koeffitsiyentini oshirish uchun ham elektr energiya olish ham issiqlik olishga ishlatiladi. Mana regenerativ sikl haqida bu yerda ma'lumotlar berilgan va ma'lumotlar mana yuqorida ko'rsatilgan chizmani tahlili bu yerda bayon qilingan. Endi mana nazorat savollari bor. Bu nazorat savollarini o'qib albatta o'sha internetdami yoki bergan majmualardan foydalanib topishingiz mumkin. Hurmatli talabalar, mana siz bilasizlarki, har bir mashg'ulotdan keyin 10 ta test berilgan. Mana shu yerdan 10 ta test berilgan. Endi sizlarga oson bo'lishi uchun albatta biz testlarni uncha murakkablashtirmadik. Testlar mana masalan 10 ta birinchisi Rankin siklining maksimal foydali ish koeffitsiyenti nechi foiz? Bu 50% ga teng bo'ladi. Yoki regenerativ siklda foydali ish koeffitsiyentini nechi foizga oshirish mumkin? Mana regeneratsiya qilib qancha? Demak, to'g'ri javob bu yerda 10-12% oshirish mumkin ekan. Regenerativ sikl qanday amalga oshiriladi deganda, turbinada ishlatilgan bug' gazni qayta ishlatish degan, o'sha ishlatish orqali nima qilinadi? Yoki mana 4-chida 1 kg suvni isitishda sarflangan issiqlik miqdori qanday hisoblanadi deganda bu entalpiyalar farqi I1 minus I2 bilan. Chunki entalpiyalar farqi bajarilgan ishni hisoblaydi. Keyingilar mana bug' turbinasida bug'ning boshlang'ich va oxirgi entalpiyasi 200 va 180 kilojoul bo'lsa, uni foydali ish koeffitsiyentini aniqlang deganda, demak, siz o'sha foydali ish koeffitsiyentini yozasiz I barobar I1 minus I2 bo'lingan I1 deb. Ana shundan siz tenglamadan foydalanasiz. Keyingisi bu termodinamika o'sha regenerativ siklda masalan I1 I2 berilgan xuddi yuqoridagi masala deb. Foydali ish koeffitsiyentini aniqlang. Demak, I1 minus I2 bo'lingan I1 bu foydali ish koeffitsiyentini ifodalaydi. Eslardan chiqarmang. Keyingisi Rankin siklining foydali ish koeffitsiyentining hisob formulasini ko'rsating. Demak, bu yerda endi siz bu formulani etta barobar H1 minus H2 bo'lingan H1 minus H2 shtrixni belgilab qo'yasiz. Bug' turbinasidagi nasos nimaga xizmat qiladi? Demak, bu nasos suvni bosimini oshirish uchun. Regenerativ siklning ahamiyati. Demak, nima ahamiyat? Foydali ish koeffitsiyentini oshirish. Endi hurmatli talabalar, diqqat bilan e'tibor qilinglar. Agar bu nimada mavzuda tushunmasangiz, azlar biz prezentatsiyamizda yoki maxsus adabiyotlarga qarab foydalanamiz. Shu bilan bugungi mashg'ulotimiz poyoniga yetdi. Ko'rishguncha sog' bo'ling.